Bismillahirrahmanirrahim. Bugundan boshlab husnixat, chiroyli yozuv, arab yozuvlarini o'rganamiz. Bunda xattotlikni da'vo qilmaymiz, faqatgina kelajakda lug'atlarni yozish o'zimiz uchun o'rganamiz. Arab tilida jami 29 ta harf bor. Biz ulardan 19 ta shakl o'rganamiz. 10 tasi qayerga ketdi? 10 tasi bu nuqtalarni qo'ymaymiz. Masalan, B, T, F uchun bitta shaklni olamiz. Jim, Hey, Xo uchun bitta shakl. Shuni hisobiga, demak, 10 ta harf tejab qolgan bo'lamiz. Demak, bugungi birinchi darsimiz birinchi dars birinchi harfimiz alif tepadan pastga bitta chiziq tortish. Buni hech qanday siri yo'q. Faqatgina tepadan boshlab pastgacha satr chizig'igacha chiziq demak olib kelamiz. Keyingi harfimiz demak ustozlarimiz o'rgatgan uslubdan foydalanyapmiz. B, T, F uchun shakl mana shu shakl hisoblanadi. Bunda nimalarga e'tibor qaratish kerak? Daftarimiz, demak, matematika daftar. Mana bu tomondan, o'ng tomondan boshladik. Bu tomoni qayrilgan. Mana boshlanishi bu tarafdan bo'ldi. Ikkinchi tomoni daftar chizig'i bilan paralel bo'lishi kerak. Va o'rta masofasi 2 qatay hisoblanadi. Tushunarli? O'shanda B, T, F uchun shakl hosil bo'ldi. Ana endi go'yoki ikkalasini qo'shamiz. Natijada keyingi harf paydo bo'ladi. Mana alif B ni qo'shdik, o'rtasiga belgisini qo'ydik. Ana K harfi paydo bo'ldi. K da ham demak mana bu balandligi B ni balandlik bilan bir xil. Daftar chizig'ida demak 2 katak hisoblanadi masofasi. Boshlanishi mana bu joydan boshlandi. Yozayotganimizda albatta o'ng tomondan boshlashga odatlanamiz hozirdanoq. Ana undan keyingi harfimiz mana shu shaklga ko'z qo'yamiz. Mana birinchi ko'zini yozib olaman. Keyin yana o'sha shaklni qaytarib yozamiz. Ana bu F harfini shakli hosil bo'ldi. Agar shuni ustiga bitta nuqta qo'ysam, F harfi paydo bo'ladi. Tushunarli? Demak, buni boshlanishi mana bu joydan boshlandi. Ana endi mana B harfimizni shaklini yozib oldik. Endi buni yarmidan qirqib olamiz. Mana alifni olib kelib o'rnatamiz. Ana keraksiz joyini o'chirib tashlaymiz. To harfi paydo bo'ldi. Demak, buni yozish uchun birinchi navbatda pastki qismini yozib olamiz. Qayrilish burchagi B ni burchagi hisoblanadi va ikkinchi qiladigan ishimiz alifni olib kelib tushiramiz. Mana birinchi ish va ikkinchi ish. Hozir har bir o'quvchimizning daftariga har bir shakldan 2 donadan namuna yozib beraman. Qolganini demak uyda yozib kelamiz. 3 qatordan
Hozir shu sinfni o'zida yozamiz. Shu bilan birinchi darsimiz nihoyasiga yetdi.